Assalomu alaykum aziz hamkorlar. Ko'pchilik hamkorlarimiz so'rashadi, Ersax kompaniyasining sertifikatlari bormidi? Mana shunaqa sertifikatli jurnalchamiz bor. Men shu haqida hozir sizga obzor qilib bermoqchi edim. Kompaniyamizni o'zini bilasizlar, 7 ta zavod fabrikasi bor, plantatsiyalari bor, hamda 43 ta GMP ISO halol sertifikatlari bor. Shu sertifikatlar mana Denizli shahrida ro'yxatdan o'tganligi haqida sertifikat, ISO sertifikatlari, GMP sertifikatlari, mana bu ham ISO sertifikatlari, halol sertifikatimiz bor. Mana keyin mahsulotlarni ichiga qo'shadigan ingrediyentlarni ro'yxatini sertifikatlari, keyin buni уже mahsulotlar, ya'ni temizlik, общий чистка, banyo, keyin damla konsentrati, aktivatorga olgan sertifikatlari, antijir, yoqib uchun spreylar analizini sertifikati, hamda oq parashok, rangli parashok, mana har bitta mahsulotga sertifikatlarimiz bor. Ya'ni ekologическiyligi haqida mana bu vujud losyoni, ya'ni badan uchun losyon для тела, bu молочко для лицамizning sertifikati, gel для dushamiz, organo yog'li shampunimizning sertifikati, idishda yuvadigan gel, mana har bitta mahsulotimizning sertifikatlari bor. Ekologический, toza, halolligi haqida sertifikat so'rayotganlar uchun mana shularni ko'rsatsanglar bo'ladi. Eng juda ham xaridorbob massajniy kremimizda ham mana sertifikati bor.